Biza tadqiqotida tabiiy ilmiy savodxonlik. Ichimlik suvi. Havo juda issiq. Bunday ob-havoda tez-tez chanqaymiz. Bolalar, suv bu hayot iborasi haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Nima uchun suvni tejashimiz kerak? Dunyoda qancha insonlar suvsizlikdan qiynalishadi? Bu kabi savollar juda ham ko'p. Sayyoramiz sirtining atigi 30% qismini quruqlik, qolgan 70%ini esa suv egallagan. Suv okean va dengizlarda juda ko'p, ammo dengiz suvi sho'r bo'lgani uchun ichish uchun yaroqsizdir. Yer yuzidagi barcha suv zaxiralarining atigi 2%ini iste'mol qilish mumkin. Tabiiy suv havzalarida turli aralashmalar mavjud. Ularning ayrimlari organizm uchun zararli. Bundan tashqari, tabiiy suvda kasallik keltirib chiqaradigan bakteriyalar ham bo'lishi mumkin. Suv o'simliklarni sug'orish, yuvish, chayish, hayvonlarni parvarish qilish uchun ham ishlatiladi. Yer yuzidagi barcha tirik mavjudotlar suvga muhtoj. Ekranda xonadonlarga yetkazib beriladigan suvni tozalash usullari tasvirlangan. Toza suv manbayiga ega bo'lish biz uchun juda muhimdir. Yer ostidan olinadigan suvlar grunt suvlari deb ataladi. Diqqat qiling, birinchi savolga yuzlanamiz. Ko'l va daryo kabi yer usti suv havzalaridan olingan suvlarga nisbatan grunt suvlarida bakteriya va ifloslantiruvchi moddalar kamroq bo'lishining bitta sababini keltiring. Agar sizda suv qum va toshlar orasidan o'tganda filtrlanadi. Grunt suvlari yer ostida bo'lgani sababli atmosferaning ifloslanishi ularga ta'sir qilmaydi. Grunt suvlarida bakteriyalar uchun yetarlicha oziqa yo'q. Shuning uchun ular bu suvlarda yashay olmaydi. Kabi javob variantlardan biri bo'lsa, unda to'g'ri fikrladingiz. Odatda suvni tozalash bir necha bosqichdan iborat bo'ladi. Mana ekranda suvni tozalash jarayonining 4 bosqichi tasvirlangan. 2 bosqichda suv tindiriladi. Keling, siz bilan 2 savolga o'tamiz. Bu bosqichda suv qanday tozalanadi? Javob variantlari bilan tanishing. A. Suvdagi bakteriyalar nobud bo'ladi. B. Suvga kislorod qo'shiladi. C. Qum va boshqa qattiq zarralar suv tubiga cho'kadi. D. Zaharli moddalar erib ketadi. To'g'ri javobni aniqlash uchun hovuzda yig'ilgan suv tindirilishi natijasida suvda erimaydigan moddalar hovuz tubiga cho'kadi. Yengil va erimaydigan moddalar esa suv yuzasiga qalqib chiqadi. Demak, C variantini tanlaymiz. Suvni tozalash jarayoni tugagach, uning sifatiga javobgar suv ta'minoti tashkilot xodimlari suvdan namuna olib kelishdi va xavfli bakteriyalar borligini aniqlashdi. Sizga savol: odamlar bunday vaziyatda suvni ichishdan oldin nima qilishlari lozim? Kasallik keltirib chiqaruvchi bakteriyalardan suvni zararsizlantirishning eng ishonchli usuli bu qaynatish hisoblanadi. Demak, yuqorida berilgan savolga suvni qaynatish deb javob beramiz. Bolalar, umid qilamizki, suvni tejash nima uchun zarurligini bilib oldingiz. Suv hammamizga kerak. Yer yuzidagi hayot toza suvga bog'liqdir. Suvni tejash va tozalashning yana qanday usullarini bilasiz? Aziz do'stlarim, suvni bekorga isrof bo'lishiga aslo yo'l qo'ymang. Omon bo'ling.